Az dostlar, navbatdagi avtomashinamiz Malibu, birinchi Malibu birdan so'raganlar bor edi. Paysa bo'yicha 3 bo'ladimi? 2. Ha, birinchi paysa. Bu faralarini shu o'xshatib yuboribman. Yupalari bor. Yurgani qancha aka buni? 112 000. 2013 ga 16, 13-chi yil zavoddan chiqqan, 16-chi yil salondan chiqqan do'stlar avtomashina. Salonimiz lyuks bo'ladi, birinchi paysa ham. Tepa pastga knopkada spinkalari mexanitski regulirovka bo'ladi. Nakitkasi. Chiroyli nakitga tashalgan ekan, korichnevi barlari zavod holatda avtomashina. Rul zavoddan o'zgarishlari endi bunga shu poli qilish mumkin xolos. O'zi. Oldi orqani ochamiz, mana 4-chi pakalini gazda emulyatorini ko'ramiz. Rullarimiz tushib chiqadi avtomashinada. Luk yo'q bo'ladi. Motorlari yaxshi aka buni. Motor hadoylari yaxshi. Damkiraklari bor, lekin ishlamay qopti damkiraklari. Razdatkalari bilan injektor metan qo'yilgan ekan. Mashinasi bor ekan 2018-yil. Bu propanmi aka? Metanmi? Ha. 4-chi pakani atiker deb yozib qo'yganing, atiker ko'proq propanga chiqaradi. Kraskalari qanday aka buni? Kraskasi toza. Rangi nima deyiladi buni? Kul rang deyiladi. Sichqon svet deyiladi. Sichqon rang. Mana bu uchun juda ham chiroyli rang. Temir metanimiz bor avtomashinada. Zapas baloni tushmagan, balonki uch damkiraklari o'zini o'rnida. Kraskasini aytdik. Mana orqalari ham ikki qilingan ekan, yurishidirlari qo'yib, faralari. Narxi nech bilan aka buni? 12.5. 12.500 dan kami bor. Bor, bor. Qanchani ko'rdi aka? Aka 11.5 gacha. 11.5 ga bermayapti. Yo'q, bermayapti. Ozroq qo'shsa beramizmi aka? Beramiz. Necha qo'shilsa kelishilinadi. Yarim pul naqd odamga nasiyagachi? 8000 ga borga. 8000 ga borga beramiz. Barteriga qana mashina barter qilamiz. Devodan chiqqan bo'lsa hisob. Devodan chiqqan bo'lsa o'zbek mashinasi bo'lsa hisob kelishilinaveradi. Dokumentida muammo bo'lmaydi aka, generalni beraveramiz. O'zingiz nomingizda generalni beriladi. Bog'lanib, savdolashib, sotib olishlaring mumkin bo'ladi, do'stlar. Aziz do'stlar, mokri asfalt rangli Spark so'ragan, kutgan do'stlarimiz uchun mana Andijon avtomashina bozoridan mokri asfalt Spark. 2017-yil, yurgani qancha aka buni? 57000 km yurdi ushbu avtomashinamiz. Salonimiz lyuks paysa bo'yicha, roppa rosa 2 ekan aka. Ikkinchi pozitsiya, ko'rigi bor, chim ko'rigi tashalgan ekan. Bar bor avtomashinada, audio sistema zavodski o'ziniki. Zavoddan boshqa o'zgarish qilinmagan, mejigar pult qo'yilgan. Pulti bor aka, ishlab turibdi. Mejigar pulti bor, reling bor. Tashqari 3 ekan o'zi. Tashqari 3, ichkarisi 2 ekan. Atlant akkumulyator yaxshi holatda. 2-chi pakalini reduktor metandagi motorlari yaxshi turar aka, ozgina yurgan mashina. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi albatta. ABS bor, kondisioner bor, zapravka oldiga qo'yilgan metandagi. Motor holati yaxshi. Hadoylari qanday aka buni? Hadoylari yaxshimi? Bexijolat. Bu tirikchilikmi sizga, o'zingiz mashinangizmi aka? O'zingiz mingan mashinangiz. Akamizga tirikchilikda bas. Egalaridan. Xo'p, ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana temir metan. Zapas balonlari bor aka? Zapas baloni bormi aka buni? Bor. Kraskalari qanday? Eshigi bilan karnizda mana shu yerda. Ha, karniz tepasida bir qarich petnosi bor, eshigi karnizda yo'q. Narxi nech bir aka buni? 6600 dan kam bor. Bozor narx bermadimi aka bunga? Yo'q. Endi birinchi bozori. Mahallada u bukim ham narx ko'rmadi aka. 6600 bo'lib aytyapmiz, kam bo'. Oltin atrofida gaplashib olamizmi aka? Ha? Hozirroq o'tib berasiz. 6600 dan hozirroq o'tib beramiz. Yana pulni naqd odamga nasiyagachi? Gaplashamiz. Kelishamiz, imkoniyati bor. Barterga? Barterga imkoniyati yo'q. Dokumentga generalni beraveramiz. Dokumentga generalni bor, ozmoz variantga imkoniyati bor ekan, dokumentga generalni beramiz dedilar. Ko'rasizlar aziz do'stlar, yaxshi holatda Spark avtomashinasi savdolashib bemalol sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi.
Dostlar, navbatdagi Spark'imiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan, GK2 rangda. Yurgan qancha buni? 95,5. 95,500 km yurdi. Enerji akkumulyator, ABS konditsionerlari va ikkinchi pakana reduktorni ko'rishimiz mumkin. Zaprafiyasi oldiga qo'yilgan. Motor holati qanday aka, motor holati yaxshimi? Motor zo'r. Zo'r. Hadoylarchi? 1 gram ham. 1 gram yo'qmaydi. Hadoy zo'r. Balonlarimiz? Balonlarni almashtirib beramiz. Almashtirib beramiz. Kelishildi. Ha. Yangida beriladi balonlar. Salonimiz lüks bo'ladi, paysa bo'yicha. İkinci pozisi. Kondisioneri bor ishlaydi. Auxlar ulangan audio sistema aytib turibdi. Gazlari temir, ha? Ha, gazlari temir. Gazlari temir, kapalojna yana ko'rishimiz mumkin edi. Boshqa komplektlari ham bor ekan. Zapaskasi tushganmi? Zapaskasi tushmagan bari. Tushmagan zapaskasi. Shuni boshqatdan bir chiroyli qilib yopib qolamiz endi. Kraskalari qanday edi, hop? Kraska orqa tomonda, nariyoqda. Orqa eshikda. Eshikdami? Ha, eshikda. Mana shu yerda pitno bor. Mana shu yerda pitnosi bor. Bitonga shilib olganmiz. Bitonga shilib olingan. O'zlar mingan mashina. O'zimiz mingan, o'zimiz. Narxi nechi bilan endi? 6,5 ming deyapmiz. Kami bor. Kami bor, kelishamiz. Oltini pastda gaplashamiz bu to'g'ri? Yo'q, oltini tepasida gaplashamiz. Tepasida gaplashamiz. Yarim pulni naqd odamga Rossiyagacha. Kelishamiz. Kelishamiz. Barterga qana boshlaydi barter qilishimiz. Barter qilinmaydi. Faqat pulga sotiladi. Sotiladi. Ozmos varianti bo'lsa kelishiladi. Dokumentiga generalni dokument beramiz, tabiiyatda. Generalni beramiz. O'zingiz nomingizda mashina? Yo, men ham generalni deyuraman, o'tgan yil olganman, 1 yil. O'tgan yil olingan, 1 yil, 2 yil bor. Imkoniyat qilinadi. Bog'larni ko'rasizlar-da, to'liq ma'lumotlarni berdim, qo'ldan kelgancha, xudo xolasa, qolgan ma'lumotlarga akam nomerlarini qoldiraman, 6,5 dan kam bo'ldi deyaptilar, kelishtirib beradilar. Aziz do'stlar, 2018-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Spark'ni ko'ramiz. Yurgani qancha edi aka buni? 31 ming km yurdi, balonlari o'ziniki. Salonimiz lüks bo'ladi, paysa bo'yicha 2018 dan yangi chiqqan tablolari bilan audio sistema. Zavodskoy o'ziniki, gaz demilatorini ko'ramiz, ikkinchi yoki uchinchi pakalini reduktor qo'yilgan. Barbar avtomashinada. Orqaga parda qo'yilgan ekan, sarafanlar yig'ib qo'yishgan chiroyli qilib. Nega kelaman deb ketdi? Oldini ochib beray buni. Ha, ilash bo'pmi? Shunga ochilmabdi o'ylabdi. Bu motorlari yaxshi aka. O'ta go'zal. ABS bor, konditsioner bor, avtomashinadagi gidravlikasi, ikkinchi pakana reduktor, zaprafiyasi oldiga qo'yilgan. Enerji akkumulyatori bor avtomashinani. Hadoylari qanday aka? Yangida edi, aka. Yangi mashina. Yurgani qancha edi o'zi aka? 30 ming. 30 minggina yuribdi bu mashina. Nomerlari bor, xudo xolasa. Yetib bo'lishiga sabab nima bo'lyapti aka? Bez nomer minaman deydiganlar kelyapti, yaxshilarga beramiz. Bez nomer minaman deydiganlar kelsa. Ularni ham noumid qilmash kerak. To'ppa to'g'ri. Ularni ham qallovini. Bez nomerni minaman desa 7,5 ming. Buni shunday 67 ta beradi, berib yuboramiz. Ha, nima deydi? Ularni ham talabini qondirgani odam kerakda bozorda, to'g'rimi aka? Kraskalari toza. Kraskasi toza. 2018 30 ming yurgan, narxi 6700 dan kami bor. 67 bersa yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Unda zo'r bo'ladi aka. O'tib beramiz. O'tib beramiz. Buni yarim pulni naqd odamga Rossiyaga ham beramizmi aka? Bez nomer mingingiz kelgan odamga. Xudo xolasa beramiz. Kelishamiz. Kelishamiz. Bozordami? Biroz aqlanadi aka. Barterga imkoniyati bor. Dokumentga generalni beraveramiz. Hamma yo'q ilojisi bor. Dokumentga generalni borasizlar. 6700 dan hozirroq o'tib berilar ekan. Bog'lanib ko'rasizlar, xudo xolasa akam kelishtirib yo'lda qilib beradilar. Qadirdonlar, navbatdagi Spark avtomashinamiz 2019-ga 20, yugurani 15 ming deya aka. 15 ming km yurdi. Bir kasi 20 ekan. Texpasport. Ko'rsatib ko'r, ochiq. Aha, ochiq. Ko'rsatib qo'yamiz, aka, oz. Mana, bir kasi 2020-yil. Texpasport 19. Salonimiz oxirgi oyda chiqqan. Lüks paysa bo'yicha, shu ikkini o'zi plusi boshqasi bas. Navi sistema o'ziniki, tablo. Yangicha tablodan shohirga. Mashina chama. Mashina chama. Buni kraskalari qanday aka? Toza, xudo xolasa. Ochka yo'q. Ochkasi yo'q. Habeskan desanera boridan gaz qo'yilmagan, energiya akkumulyator.
Sen maskeleri düşünmeyen durun ki. Yok. Sen maskeleri düşünmeyen bir kürsatı bu tam zindin ya. O kadar görünüşleri. Sabuttan uzgarış kılınmıyor demiş ne ki? Görüşümüz mümkün. Sapas balonu düşmeyen balon kürüş temkiratları hem mekan plektasyası uzun orada durup da aslında. Yenge maşına minemem diyenler ya da olası yaşı. Narx qancha aka buni? 7200 dan kami bu. Bozor narx qildimi aka buni? Narx ko'rdim mashina. Endi chiqib turibmiz. 7 dan kami bor deydi. Aka so'rab olasizmi? 7 dan kami bor deymiz. Kami bor kelishinadi. Dokumentda muammosi bo'lmaydi aka, generalni beramiz. Dokumentga generalni beriladi. Partiyaga beramiz. Imkoniyati bor. 3-4 ming puli bo'lgan nasiyagacha aka. Yo'q, nasiyaga. Nasiyaga berilmaydi. Faqat naqdga sotiladi. Partiyaga imkoniyati bor. Görəsiniz dostlar, loholasa yangi Spark kutgan dostlarımız, obunachilarimiz. Next 3 lardan kutgan dostlarımız uchun azizlar 2020-chi yil ayla aka, yurgani qancha edi? 12000 km yurdi. Gaz qo'yildimi aka bunga? 12000 km yurdi mana holati, yaxshi holatda. Salonlarni ko'rsatsangiz, salonimiz lüks salon. Ko'rib tashalgan rezinka sho'ri, chexoli, Savatskiy o'ziniki. Salondan o'zgarishi ochig'ini aytsam, ko'rib tashab orqani tonirovka qilib berishdi, orqalar bo'ydi. Tonirovkasi bor. Ko'ramiz. Yangi avtomashinani. Gaz ham qo'yilmagan ekan, ABS konditsioneri boridan, 1.5 obyomli motor, akkumulyator holati, yangi mashina. Sizga qirilgan joylari ham yo'q-a, aka? Konditsioneri bor. Ha, aytdim, konditsioneri bordi-da, ABS konditsioneri bor. Hop, orqasini ochsak mana kengina bagajligi bor avtomashinani, zapas baloni tushmagan, balon kirish tamkiratlari o'zini o'rnida. Mana aytib o'tgandek, orqasini tonirovka qilib qo'yishibdi. Qirilgan, chizilgan joylari ham yo'q. Texnik holati a'lo. Narxi nech bo'ladi aka? Narxi bu zavod ishchilariga bergan foizsiz kredit. Ha, foizsiz krediti bor-da, ana. 1.5 milliondan 14 oy to'lanadi, 10 oy to'langan. 10 oy to'langan, 14 oy qolgan hozir. 15 milyonu 21 milyon qolgan. Hozir 21 milliondan qancha pul berishsa yetib olish o'radi o'zlar aka. 6800 berishsa aka, o'shanda qolgan pullarni o'zlari uzib olish o'radi aka. 6800 dan ozroq kami ham bor aka. Oxir 6800. Dokumentda muammosi bo'lmaydi, generalniga berilaveradi aka. Dokumentiga muammosi yo'q, generalniga imkoniyati bor. Barteriga qanday mashina bo'lsa, 6800ga bir barteriga birata mashina berilsa ham bo'ladimi aka? Ilotisi bor. Ilotisi bor ekan, sizlar bog'lanib ko'rasizlar, yangi holatda. Nexia 3000 aman degan do'stlarimiz. Do'stlar, yana bitta Cobalt'imiz 2013 yil ishlab chiqarilgan shu avtomashina yurgani qancha aka? 290 000 km yurdi. Paysa bo'yicha 2 ka bu. 3-chi pozitsiya avtomashinamiz. Balon holatlari yaxshi. Salonni ko'rsatsangiz, salonimiz polni lüks. Xo'p, ana bosib o'tgan masofasi 290 ming. Nakleyka yopishtirilgan Cobalt yozuvida, joyib chiroyli. Poliga bor, ko'riga bor avtomashinani. Chexol bor avtomashinaga taqilgan, bar bor. Audio sistema o'ziniki. Torpedaga chexol tashlangan, zadni kamera hamda video registratorlari bor. Chiroyli qilishgan ekan avtomashinani. Holati yaxshimi ekan, mana svetilniklari ham bir ayro oddisidan qo'yilgan. Old orqasini ochib buni ko'rsatib o'tamiz. Aka, buni motor haqida o'ylari yaxshimi? Yo'q, yaxshi. Yaxshi. Akkumulyator holati, bitta holatda ABS bor, konditsioneri boridan motor haqida o'ydi yaxshi dedilar ekan. Pulti bormi buni aka, yo pulti yo'q ekan? Bor. Ha, mediger pultlari bor, anu. Uslitrlari ham turibdimi aka? Kalonka uslitri bor, bitta nimasi, predoxranitli bor ekan. Kiraskalari qanday aka? 15% kiraskasi bor. Oldi orqadan qattiq strashniklari bo'lmaganmi aka? Yonboshlarda kiraskalari. Eshigida kiraskasi bor deyaptilar aka. Orqalariga spoilerlar qo'yilgan, ko'rishimiz mumkin. Cobalt yozuvida nakleyka yopishtirilgan. Sabuferlari ham bor ekan mashinani. Sabufer borligicha mana yonini, zapaskasini ko'rsatamiz. Ideal holatda ekan, balon kirish tamkiratlari ham ko'rinayotgan bo'lsa, 90 tali temir metal. Aka, bu tirikchilikmi sizlar, dehqonchilikmi? O'zingiz mingan mashinangiz, kraskalarini aytdik, to'liq ma'lumotlarni berdik. Narxi nech bo'lar ekan? 6800. 6800 dan kami bor.
Bozor qancha qildi aka? Endi keldi. Birinchi bozori narx ko'rgan yo'q hali. Aka, bir oltin atrofida gaplashib olamizmi aka? Tevarog'ida. Yana pulini naqd odamga nasiyaga beramizmi? Yo'q. Bartergacha. Faqat naqdga sotamiz. Dokumentga generalni beraveramiz aka. Faqat naqd pulga ekan do'stlar. Dokument haqida aytdim, xudo xolasi. Bog'lanib, savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi do'stlar. Aziz do'stlar, Nexia 3'lardan so'ragan do'stlarimiz uchun mana navbatdagi avtomashinamiz. Qora rangdagi Nexia 3 2019-yil ishlab chiqarilgan. Kottagina saka diskalar qo'yilgan ekan. 4-chi paysa avtomat korobka 17 ning saka diskga qo'yilgan. Yurgani qancha edi aka buni? Salonimiz lyuks. 83 ming. Ko'rigi bor, chexol taqilgan ekan, chiroyli chexol. Avtomat korobka aytib o'tganimizdek, yani sistema o'ziniki. Esigar pulti bor ekan avtomashinani. Orqasiga parda taqilgan. Oldi orqalarini ochib, bir qator ko'rsatib o'tamiz ikkinchi pakanini. Gaz ustanovka qilingan avtomashinaga. Xo'p. Energiya akkumulyator holati yaxshi, ideal holatda. ABS konditsioneri bor, endi 4-chi pozitsiya. Avtomashina. Motor hadoylari yaxshimi aka buni? Zo'r. Zo'r. Kraskalari qanday? Petno bor eshigida. Eshigida petno bor? Bu yerda manumi? Mashina eshitdi. Petnosi bor ekan. Qo'ygan joy toza avtomashina 90 talik temir metan. Adashmasam egalaridan zapas baloni tushmagan, balon kirish ham kiratlari bor mashinani. Rixtovka bo'ladi-da? Lak sepib qo'yiladi. Buni narxi nechta bular aka? 8000 ga beraman. 8000 ga kami ham bordir aka. Yo'q, yo'q, bo'ladi. Bulari 8000. Biz 10600 salonda 4-chi pozitsiya yo'qmi? Sizlarga tirikchilikmi, dehqonchilikmi aka? Ikkovi ham. Ikkovi ham. Yarim pulini naqd odamga nasiyaga ham beramizmi aka buni? Bankga qilib berar ekan. Bank qilamiz. Dokumentda muammosi bo'lmaydi aka, generalni beraveramiz. Barter yig'ana boshlay barter qilamiz aka. Kelishaveramiz. Devo mashinalari bo'lsa imkoniyati bor. Ko'rasizlar-da 4-chi paysa avtomat korobka. 19-8000 dollarga beramiz ish yerda. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Chevrolet Cobalt 2014-yil ishlab chiqarilgan. Ushbu avtomashina yurgani qancha edi aka? 164 000 km masofa bosib o'tdi ushbu avtomashina. Pozitsiya bo'yicha 2-chi pozitsiya. Salonimiz lyuks bo'ladi. Chexoli bor. Ko'rib, avtomashina 164 ming bosib o'tgan masofasi, audio sistema o'ziniki, barbor. Lekin saloni ancha svejiy desa bo'ladi. Chiroyli holatda turibdi avtomashina. Mana orqalari bilan ko'rinishlari. Yaxshi holatda. Xo'p, ana. Akkumulyator holati yaxshi, ABS bor. Ikkinchi pakanini metan ustanovka qilingan, konditsioneri bor albatta. Aka, buni motor holatlari yaxshimi? Hadoylarchi? 90 talik temir metani bor avtomashinani. Zapaskasi 1.5 marta tushgan. Bu orasiga tosh ham kirib qopti. Panel kirish ham kiraklari o'zini o'rnida. Metan ancha muncha aptechka, agar dushitil qo'shimcha jihozlari bor. Kraskalari qanday aka? Narigi eshigi bilan mana eshigi tagi. Orqa eshigi bilan mana bu eshigi tagida, qolgan joyi toza. Narx qancha aka? 7.5 ming ozgina kam. 7500 ozroq kami bor. Ozgina. 7 ning atrofida ekan-da aka? Yo'q, 7 ning teparoq. Teparoqda. Yarim pulini naqd odamga nasiyaga? Yo'q, bermaymiz. Bartergacha. Bartergacha devor mashinalarga qilinaveradi. Devor mashinalarga qilinaveradi. Dokumentga generalni beraveramiz. Ha, imkoniyati bormi? Yo'q, 30 olgan ham yo'q. Afandi, mana qilib olsa yaxshi. Endi bo'lmagan joydan generalni qilsa imkoniyati bor. Pul yetmay qolsa endi aka. Buni ham o'zi dokumentiga o'zi 3.5 million yonib yerda pul ketadi. Shunaqa. Bog'lanib ko'rasizlar, aziz do'stlar, xudo xolasa yo'li bilan qilib kelishtirib berishadi. Shuna holati yaxshi. Do'stlar, 2014-yil ishlab chiqarilgan Damas bo'ladi. Navbatdagisi yurgani qancha? 340 ming km yurdi avtomashina. Balonlari o'rta holatda ekan. 13li balon qo'yilgan, holati o'rta.
Moslarda da o'shi yo'q, 342 ming bosta o'tdi, politexol ko'riklari bor, motorda rasxodlar yo'q ekan, audio sistema xitoycha, fleshka. Auxin, nari tomon relisda edi, petnosi bor-a qanotida. Qanotida petnosi bor, qolgan joyi toza deyaptilar. Texnik holatlari yaxshi deb o'tdik. Kuzupini ko'rsatib o'tamiz endi hoziroq mana. Orqalari ham ochiq ekan. Biz kelishimizga tayyor qilib ochib qo'yishibdi. Zaynlagan, chirigan joylari yo'q, xudo xolasi. Zavodskiy sastena. Bu 100 mingga mashinasi yo tirikchilikmi? Tirikchilikmi? Tirikchilikda. Narxi necha pul buni? Narxini aytyapmiz, endi 5800 deyapmiz, o't beramiz. O't beramiz. Kelishtirib yo'l bilan qilib qo'yib beramiz. Bir 5 ta atrofda yemlashib olamiz, to'g'ri? Teparoq. Teparoqda? Yana bir naqd odamga nasiyaga? Naqdga sotaveramiz, naqd bo'lsa. Naqdga sotamiz. Dokumentda muammosi bo'lmaydi, generalni beramiz. 3,5 ming pul bo'lsa, qolganini kreditdan qilib beramiz. Kreditdan qilib beraveramiz. Buni barterga. Barterga. Barter ham qila olamiz. Barter bizga boshqa imkoniyati bor. Sotilsa bo'ldi, imkoniyati bor azizlar. Bog'lanib savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi, do'stlar. Aziz do'stlar, 2016-yilda ishlab chiqarilganini ko'ramiz. Navbatdagisi yurgani qancha buni? 94 ming kilometr masofa bosib o'tgan ushbu avtomashinamiz. Ashpiyalariga klyonka tortilgan, politexollari bo'lgan, 94 ming aytib o'tganimizdek bosib o'tgan masofasi. Audio sistemasi o'ziniki, zavodskiy, Damas'tiki. Salon holatini ko'rsatsak, orqalari ham chiroyli qilib poli qilingan. Chexollari bor avtomashinani. Ko'radigan bo'lsangiz, aylagan etgan joyi yo'q. 65 talik temir metani bor. Bu avtomashinamizni orqasi bek ekan. Bu orqalari butun edi, to'g'ri? Ha, to'g'ri. O'sha orqa qopqog'ida kraskasi bor. Mana kapotda. Kapotda hoziroq. Yo, petnoda, bu nima sepilmagan. Yo'q. Petnosi bor. Texnik holatlari qanday? Motor xadavoy. Xadavoy zo'r. Bexijolat, zadniy mus. Motor yemaydi. Motor yemaydi. Shuni ko'rsatib qo'ying, yurishtirgan. Yurishtirdan ham bilib olish mumkin. Bizga ham hoziroq ma'lumot topib oldim mana. Yurishtiri zanglab turibdi. Mana shu Abdul yemasligini belgisi desa bo'laveradi. Narxi necha pul, tog'a buni? Buni 6300 dan beraman. 6300 dan kami bor. Bozor qancha qildi? 5900. 5900 ga bermadi. Oltin atrofda gaplashganmiz-da. Barterga bo'laveradi. Kelishamiz. Variantga kreditdan qilib beraveramiz. Dokumentda muammosi bo'lmaydi. Afalmina qiladi dokumentda. Afalmina bo'ladi. 95 nomer. Bog'lanib ko'rasizlar, sizlar xudo xolasa yo'l bilan qilib kelishtirib berishadi. Aziz do'stlar, navbatdagi Damas avtomashinamiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan, charmpoq balonlar qo'yilgan ekan, yumshoq. Yurgani qancha edi buni? 69 ming yurdi. 69 ming kilometr yurdi. Navrotlar qo'yishdi mana. Navrotchinda rul qo'yilgan, audio sistema. Shunga yarasha qo'yilgan ekan Pioneer. Skorichay qo'yilgan ekan Malibu'dan. Bari bor avtomashinani. Qancha pulti bor, mejigarmi pulti? Mejigarda pulti bor. Mejigar pulti bor. Ochib yopadigan. Pul qo'yilgan ekan, o mana. Ovozlarni ham eshitib turibmiz. Polilari ham nadejniy, yaxshi poli qilingan, ko'ring. Chexollari bor, orqasi dinalari bormi buni? Orqasi dinuvga qo'yilmagan. Beramiz-a, bora? Ha, albatta, yangi turibdi. Yangi turibdi, qo'yilmagan ekan, mana orqalarini ham ko'rib olishimiz mumkin. Odam tashimagan mashina. Kira qilmagan. Orqa tomonlari ham metallistik temir joylarini dermantin bilan o'rashgan, tevasiga mato tortib yechgan ekan, o'sha zasita qilish maqsadida yonlari bilan polni tushgan ekan, shu yuk yuklashni hisobini olib qilingan ekan. Buni kraskalari qanday? Ko'zon kraskalari top-toza mashina. Kraskasi top-toza. Motor xadavoylari behijolatda. Shu avtol almashadi, xolos ashinda ochiladi. Ashinda ochiladi. Qaralmaydi ham. 5000 kilometrda avtol almashtiramiz. O'shinda ochiladi, bir qator ko'riladi. Narxi necha pul endi buni? Narxi ukajon, hozir bu yozuvim bo'yicha aytayim, reklamam bo'yicha aytayim. Bo'laveradi. Qo'y, oldizmi reklama? Ha, ha, olaman. Nasiya savdoga oldin sevgiga qilib bering. Bo'laveradi. Nasiya savdo yo'li bilan ham kelishimiz irodasi bor. Variant demaymiz, nasiya savdo deymiz. Nasiya savdo o'z hali islom doirasida, xudo xolasi. Islom doirasida, xudo xolasi. Uka, kelishib. 1 kun, yarim kun akukachilik murosa madrasa uka. To'y qo'rqun uka, biror oy qo'yib beraveramiz uka. O'lim yetim bo'lmasin, to'y bo'lsin uka. Xudo xolasi. Biror oy qo'yib beraveramiz. 50 so'm, 100 so'm kam ko'z o'p bo'lsa ham akukachilik murosa madrasa. Kelishilni. Unaqa hali buni banklarga o'xshab, tirab turib olib, qatib tirishib, unga narsa foiz bu degan narsalar yo'q uka. Barakalasi uka. Xudo xolasi uka. Narxini reklamam bo'yicha aytsam uka, men hozir uka oldindan 3,5 ming so'rayapman. 3,5 ming so'rayapman. 3,5 ming dollar so'rayapman uka.
1 yilga 8.5 ming kami bor deyapman uka. 1 yil davomida 8.5 ming 5 ming dollarni zuvorishadi. Ha, kami bor uka. Kami bor deyapman uka. Menda faqat Damas emas uka, Sparklar ham bor. Sparklar ham bor. Qo'limdan kelgancha hisob doirasida uka. Yaxshi inson bo'lsa uka, narsa qilib sotaveraman. Sotilaveradi. Naqdgancha narx aytib bering. Naqdga uka. Oxirini aytib bering. 7000ga sotmoqchiman uka. 7000ga bering. 7000ga. Boshdan o'ziga uka 5-600 dollar tiqilgan uka. Sarflab olgan. 13 yangi balonlar qo'yilgan uka, pultlar qo'yilgan bejiga, rullar qo'yilgan. Pioner qo'yilgan uka, mana sistemasi qo'yilgan. Skurslari mali bu qo'yilgan, barlar qo'yilgan uka. Mashinaga yetmagan mashina. 5-600 dollar sarflangan. Urinmagan, yetmagan mashina. Sidinolar yangi turibdi, qo'yilmagan uka. Berilar. Shuni chiqarib qo'yilgan, ashinda turibdi, chang bosib uka. Bo'lar, xudo xolasa to'liq ma'lumotlarni akamga yetkizdik. Akam nomerlarini ekranda qoldiramiz, bemalol bog'lanib, savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi.